Ko'pchilik adam video chiqarmay qo'ydingizlar, qarzina gilam bermay turibmizlar degan bu narsalara biza do'konimizda hamma vaqt kelib nesiyaga gilam olib ketishingiz mumkin. Hozir ham yana bir klientimizga taxlab berdik. Atasenti variantda chiqqan budjetni gilamiz. Har bir kvadrati 100 ming so'mdan kelib bemalol xarid etaverasizlar. Plus shu uylaringizga olib borib, qirqib, tikib, taxlab beramiz. Ular bесплатный mut bo'ladi. Например, ish klientimizga 3,5 10 metr berildi, 35 kvadrat, 3,5 million pul bo'ldi. 3,5 million puldan 1 yil davomida to'ladi, 290 mingdan tushadi oylik to'lovi. Bizada bilasizlar, ustuna pena qo'yilmaydi и bank aralashmaydi. O'zini puli necha so'm olsangiz, shu summa buzlaydi. Shu pulni o'zini 12 oyda bo'lib to'lab bersangizlar bo'ladi. Do'konimizda bilasizlar, assortiment dim ko'p. Kelib xohlaganlaringizni xarid etib ketaverasizlar. Budjetni variant so'raganlara budjetnilari bor, qalin so'raganlara qalinlari bor. Bunda budjetnilaridan 100 ming so'mdan kelasizlar, eni 4,5 metr. 3'e 4,5 alaman desangiz ham 1 million 300 ming so'm, 1 million 350 bo'ladi. Yo'q, menga yaxshiroqi kerak deganlar ham mening yaxshi gilamlar ham bor. Ipak bo'ladi. В общем, dahshat va sifatlari zo'r. Konkret turadi o'zida. Kvadrati avvalgi baholari 220-230 sotilgan. Hozirgi kunda 150 ming so'mga tushirib qo'ydik. Do'konimizga kelib bemalol nesiyaga olib ketishingiz mumkin. 150 ming so'mdan olasizda, har bir kvadratini 3 metre, 4 metre etib olaman desangiz 12 kvadrat bo'ladi. Oylik to'lovi 150 ming so'mdan tushadi. O'zini pullarini uyda o'tirib hisoblayverasiz. Agar yo'q, menga arzoni desangiz, bunda arzoni bor. 30 ming so'm. Kelasizlar, endi 4 metr, 3 metre, 4 metr etib olaman desangiz 12 kvadrat bo'ladi. 30 ming so'mdan olsangiz ham 12, 30, 360 ming so'm bo'ladi. Buni ham endi 12 oy ko'p bo'lib ketadi buni. 6 oyga bo'lib beramiz. Oyni 60 dan to'layverasiz. 6 oyda ratchet bo'lib ketiladi. Keyin eminingning oshim dahshat o'zi bor. Kvadrati 100 ming so'm. Kelasizdan buni ham shu qarzini olaverasizlar. Eni 4 metr. Agarda dalollaringizni oladan bo'lsangizlar, obunachilar, eni 4 metr, g'ida bir 8 metr bilan ko'p odamni dalani do'shaladi. 4 8 32 kvadrat 100 ming so'mdan 3 million 200 bo'ladi. 3 million 200 ming so'm puldan 12 oyda to'lasangiz, oyna 266 ming so'mdan tushadi. Aytganimdek, bizada bank aralashmaydi, shu hisobida arzonroq tushadi. Ko'pchilik yerda berib turibdi-ku, seni nov afzalliklaring bor desa, ko'pchilik yerda obunachilar bankka qo'shib beradi o'rta. Shu hisobida bankani foizi bo'ladi. Shunga sal qimmatroq chiqadi. Bizada uningin bo'lmaydi. Necha so'mlik gilam xarid etsangizlar ham shuni o'zini pulini bo'lib-bo'lib to'lab beraverasiz. Pena degan narsani yoddan chiqarasiz. Keyin bunda bir dahshat o'zi keldi. Hozir achish imkoniyati yo'q. Qalinlik qalin bo'ladi. Kojali, saçaqlı. Qalinligini kelib ko'rsangizlar bilasizlar, dim qalin o'zi. Dahshat o'zi bahasi ham zo'r chiqqan. 200 ming so'm. Agarda bir katta gilam olsangiz ham oylik to'lovi 200 dan chiqadi. Eminning arzon ipak so'raganlara, ipakni arzonlari ham baholanlara. Eminning moloshniylari bor, mininglari bor. Metrajli gilamlarda ham assortimentlar dim ko'p obunachilar. Do'konimizga kelib xohlaganlaringizni xarid etib ketaverasiz. Eminning o'zi bor, 100 ming so'm. Endi 4 metr. Agar 4 5 etib olaman desangiz 2 million so'm bo'ladi. 2 million so'm ham 10 oyda to'layman desangiz 200 ming so'mdan to'laysiz. Qizili bor, go'ki bor. Keyin agar ipak holini budjetnisini so'raganlar, yana ipak holini budjetnisi kimadir to'g'ri kelsa 3 metre, 3 metr bo'lib qolgan 100 ming so'mdan beramiz. 900 ming so'm bo'ladi. Ipakni yaxshisi 900 ming so'm ham 9 oyda to'lasangiz oyna 100 ming so'mdan to'lab ketaverasiz. Halollar eminlari bor. Buni ham shu 3,5 metre, necha metrdan bo'lib qolgan. Avvalgi bahosi 200 ming so'm, hozir dik yori bahosi 100 ming so'mdan kelib olib ketaverasiz. Video manfaatli, yaxshi bo'lgan bo'lsa, donish bilsa tashlab, bir like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa, bundan keyin qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bunda dahshat o'zi keldi. Bu o'zini obunachilar kelib bir ushlasangiz to'g'risi farqini borasizlar. В общем, konkret o'z qalin bo'ladi. Bularni poddelka variantlari dim ko'p. Bu чистый originali bo'ladi. Kvadrati 200 ming so'mdan beramiz. Do'konimizga kelib bemalol bularni ham xarid etaverasizlar. Obunachilar, bularni ham olsangizlar, misol endi 3,5 metr buni. Endi 3,5 metr. Agarda bir spanningiz yo bir zalingiz razmeri 3,5 bo'ladigan bo'lsa, 17,5 kvadrat 200 ming so'mdan bo'lganda 3 million 500 ming so'm bo'ladi. 12 oyda bo'lib beraverasiz. 291 ming so'mdan oyna to'laysiz. Bu oydan emas, keyingi oydan ketadi to'lov. Holini olganingizdan keyin bir oy foydalangandan keyin birinchi to'lovni to'laysizlar. Yine. Vobshim dahshat. Buni gelib turib uy bo'yajini bir ko'rsangiz bilasiz. Buni obunachilar konkret vash. Birovlari jannat gulli yoqadi. Xohlagan obunachilarga buning niyojini ham chiqarib beramiz. Endi high-tech variantlari. Uy bo'yaji qarang, konkret. Dahshat. Dum zo'r vach. Endi high-techlar hozir ham birov taxlab berdik. Buning dizayni bor. Bulardan qizil so'rallar qizil bor. Assortimentlar dim ko'p obunachilar. Bu qarang. Vobshim. Ish videoda do'rsam dim bilinmaydi. O'zini kelib ko'rsangizlar dim dahshat. Orqasi kelaysiz bo'sh bo'ladi. Kimadir turkman pijat to'g'ri odam bo'lsa, razmerlari 3,5 metre, где-то bir 5 metr chiqadi. Arzon bahoda girib beramiz ostatga. Keyin bunda buning nimasi ham bor, ipak o'zida. Bu o'zidan ham xohlagan obunachilar. Metrajdan ham assortimentlar dim ko'p. Agarda buning siniy suyet so'rasangizlar, siniy suyetlarni ham qilib beramiz. Assortimentlar bomba, dim ko'p. Hozir skladlarimizdan bir qator ko'rsatib beramiz. 2 podval ham to'lib turibdi. Hozir ham yana klientlarimiz bor. Hozir 2 podvallar ham pers, yine oyliklar ham tikib turibdilar. Klient uylarini borib taxlab beradi. G'olildan muammo yo'q. Obunachilar, bu hali bir skladimiz. Bu yoqda ham, bulardan ham tovarlar bor, podvaldan ham. Sizlar ham kelib shu nasiya savdo orqali gilam xarid etib ketsangizlar bo'ladi. Hammangizni gilamlar 300da kutib qolamiz. Bemalol kelsangizlar bo'ladi.